Lekin eski kallani ko'ringlar, kallani. Ko'z, ko'zni ko'ring, ko'zga qaranglar, jiyakka qaranglar. Века смотрите, ребята, века. Ну, чистый, да? Вот глаза смотрите. Глаз. Gapi yo'q ekan buni. Mana eski urug' serparlarimiz, eski urug'ni serparlari. Bulardan ko'kcha, qizil hakka, kishmish hakka chiqmaydi. Haqiqiy pari toza. Pari toza, shisha ko'zlik. Shisha ko'zlik. Oqlar. Голубой глаза, вот смотрите. Голубой глаза, shisha ko'zlik. Вот это голубой глаза. Века смотрите. Ko'ringlar. Haligi qimmat otlarga o'xshaydi turishlari. Qimmat otlar bo'ladi-yu, 1 million, 2 millionlik otlar qog'ozli. Mana остатка lar chiqib qolyapti parvozlar. Shularni olib toza modalarga parlab ko'paytirish kerak. Bu oqlarimiz, bu boshqa oqlar, haqiqiy tozalar, serpar tozasi bu. Haqiqiy tozasi. Aka, narxi qanaqa bo'ladiganini ayting, aka. 500 dedi. 500 debdi. 200 ga bermadi. 200 dollarga bermabdi. 500 debdi, 200 ga bermabdi. Jicha qo'shsanglar berib yuboradi. Telefon nomeringizni ayting, Mo'min aka. 93 448 64 48. 93 deydi, 448 64 48. 64 48. Kaptarni zo'rini ko'paytiraman degan parvozlar. Mana oq eski urug'i, tozasi, parni beradi, ko'zni beradi. Hammaga yoqadigan kaptar chiqarib beradigan kaptarlar. Aynimagan. Qonida ko'kcha, kishmish hakka, dudush yo'q. Tozasi. Omad, charchamanglar. Tik yuradi, voy bo'yni ko'tardi. Nazar qilmaslik.